Bu qat'iyatli, yüksak did egasi 1970-yil 4-sentyabrda tavallud topgan. Padaru buzrukvori kinomexanik bo'lganligi bois, bolalikdan otasiga bu ishda yaqindan yordam berar edi. Yosh bo'lishiga qaramay, qaysi film qanday auditoriyaga to'g'ri kelishini juda erta anglagan bu inson 1986-yil hozirgi Sankt-Peterburg davlat kino va televideniya institutiga o'qishga kirib, bilim va tajribasini oshiradi. Toshkentga qaytgach, erkin ijodkor sifatida o'z iste'dodini turli xil rolik va kliplarda charxlay boshlaydi. Show biznes olamida o'z mavqeyiga erishgan rejissyor xususiy sektorda ijod qilib o'zining Muhabbat sinovlari deb nomlangan ilk filmini 2003-yilda xalq e'tiboriga havola etadi va birin-ketin melodrama, komediya janrlarida filmlar ola boshlaydi. Kelganda kuyov, o'g'rigina qiz, panoh, sevginadir, men bu men, erka toy, oshiqlar, er bermoq, jon bermoq filmlar shular jumlasidandir. Bu tinib tinchimas ijodkor 2015-yil ijodida keskin burilish yasab, davlat buyurtmasi asosida Sotqin filmini suratga olib, o'zini jiddiy rejissyor sifatida ham namoyon qiladi. Real voqealarga, mafkuraviy kurashlarga qaratilgan kinokartina xalqqa manzur bo'ladi va ko'p vaqt o'tmay yana bir jiddiy kinoasar, ya'ni Baron filmi kinorejissyorga katta shuhrat olib keladi. Ushbu film e'tirof milliy mukofotiga ham sazovor bo'lgan. Film rejissyori esa 2016-yilning eng yaxshi kino rejissyori deb tan olindi. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining bugungi mehmoni Shuhrat medali sohibi kinorejissyor Rustam Sadiyev. Rustam aka, avvalambor vaqt topib ko'rsatuvimizga tashrif buyurganingizdan bag'oyat mamnunmiz. Hozirgi kunda ommaviy axborot vositalari tomonidan ijodingizga juda katta qiziqish va e'tibor qaratilgan. Jurnalistlarning diqqat markazida bo'lishdan charchamadingizmi? Endi jo'unaqa diqqat markazidaman deb ayta olmayman. Endi vaqti bemahal izlab turishadi, jurnal, gazetalardan chiqishadi. Endi telekanallar ham chaqirib turishadi. Oxirgi paytda ko'proq davlat kanali chaqiryapti, bilmadim, men xursandman, baribir davlat kanallari salobati bilan ajralib turadi. Lekin bu ijodkor insonga baribir qandaydir ilhom baxsh etsa kerak. Ilhom baxsh etadi, qanaqadir bilasizmi, insonga kuch berishi bu aniq. Sababi meni va meni ijodiy guruhim bilan birga qilayotgan ijodim, endi kino katta kollektivi mehnati deyman har doim. Shaxsan biz mehnatimizga demak tomoshabin befarqmas, shu bilan birgalikda shu qiziqarli turki filmlarimizni qaysi tur darajada mana shunaqa nufuzli ko'rsatuvga chaqirasizlar. Avvalambor chaqirganingiz uchun rahmat. Va biz ham imkon qadar suhbat davomida sizni zeriktirib qo'ymaslikka harakat qilamiz. Siz o'z uslub va yo'nalishingizga ega bo'lgan zamon bilan hamnafas rejissyorsiz. Muhabbat sinovlari deb nomlangan film bilan kino olamiga kirib kelib, elga tanildingiz. Qiziq, 2003-yilgacha esa nimalar bilan band edingiz? Unga qadar men reklama roliklar olardim, video kliplar olardim, kichkina-kichkina bir syujetli kliplar bilan shakllantirganman-da, chunki tajriba bo'lmasa, yo'q, nima deydi, amaliyot bo'lmasa qiyin-da. Shakllanib shakllanib keyin ustozlar bilan ishlaganman. Bir kunmas bir kun tushundimki, men ham bir film olishim kerak, bir faqat kliplarda qolib ketmayman o'zimni. Chunki bu video klip suratga olish bu ko'proq yosh ijodkorlarga xos deb bilaman-da. Siz intervyularingizda rejissyorlar yaratayotgan kinofilmlar orqali bugun kun muammolarini yoritishlari, atrofni nihoyatda sinchkovlik bilan kuzatib, xavf solayotgan g'oyalarga nisbatan odamlarda immunitet shakllantirishlari darkor deb aytgansiz va shunday filmlar ham yaratyapsiz. Lekin ijod yo'lingizni boshida asosan sevgi va muhabbat mavzusidagi filmlar olgansiz. Qiziq, o'sha payt jiddiyroq muammolar ko'zga tashlanmaganmi deyman? Endi men sevgi muhabbatni mavzuni bilmayman, bu tuyg'u. Avvalambor bu har xil janrda, har xil mavzudagi filmda uchrashi mumkin bo'lgan tuyg'u. Chunki Alloh taolo hammani nafaqat insonni, balki har xil jonzot borki tuyg'u bilan yaratgan. O'zi aytadiku, dunyoda muhabbat bo'lmasa, bu dunyoning qizig'i ham bo'lmaydi, bu dunyo qurib qaqshab ketadi. Birinchi filmda muammoni hech qanaqa bir maqsad qilib qo'ymaganman.
albatta o'sha paytda yoshlarimizni qanaqadir mana shunaqa filmlarga jalb qilib, endi o'zimni sinab ko'rganman, to'g'risi qanaqa bo'lar ekan bir film ko'ray, eksperiment. Og'ir bo'lgan u ham paytida. Mana ustozim Shukr Tabosov aytadilar-da, men hozir kungacha o'rganyapman deydi. Men to'xtadim demayman. Izlanaman, o'rganaman, filmdan filmga o'zimga bir ko'proq yuk tashlashga harakat qilamanki, murakkabroq ssenariy, qanaqa janrda film suratga olish bilan qat'iy nazar murakkabligini o'zim yoqtiraman. Mana shu qiyinchilikka qarama-qarshi turgim keladi har doim. Mana shu filmda yo'q, mana shu qiyinchilik. Agar onsonlikcha olsam hamcha o'zimga ham qiziq bo'lmaydi. Zerikib qolaman, bilmayman, shu o'rganib qolganmanmi, endi ko'proq xususiy sektorda ijod qilganim uchun filmdagi har bitta elementini o'zim harakat qilib, o'zim chiroyli bo'lishi uchun, o'sha estetik ruhiyat baxsh etish uchun asosan o'zim harakat qilardim. Uni personajlarni tashqi ko'rinishi, imijidan kelib chiqib turib va u harakat qilayotgan atmosfera, interyermi, bir katta tabiat bo'ladimi, boshqami, ko'chalarmi, qanaqadir bir tomoshabin ko'rganda maza qilsin. Deb o'sha maza qilish uchun ekranda nimalar bo'lish kerak deb har bitta komponentlarini o'zim o'sha rasmlar bilan, operator bilan, o'sha kiyimlar bo'yicha rasmlar bilan har tomonlama o'ylab, izlanib, albatta ssenarist bilan o'sha aktyor ichki ruhiyatini o'sha obraz orqali chiqarib berish. Bular hammasi garmoniyada. Ba'zi bir rejissyorlar o'z kinofilmlarida suratga tushadilar. Sizchi? Yo'q, hech qachon. Nima uchun? Yo'q, yo'q, yo'q. Bu menga zid narsa. Men birinchidan o'zimni aktyor deb hisoblamayman, aktyorlikka da'vogarlik ham qilmayman. Aktyorlik meni qo'limdan kelmaydi, lekin men o'zimni fikrimni ayta olaman har bitta aktyorga qanaqa men ijrosini ko'ra olaman. Lekin kezi kelganda rejissyor aktyorga shu obrazni yaratishda ham yaqindan yordam berish kerak, to'g'rimi? Yordam beraman, lekin o'tta o'zimni gapiradigan gaplarim bor. San'at institutida ham aktyorlik mahorati bir narsani o'rgatadiki, tasavvurni. Tasavvur qilgin deydi, endi etyud ko'rsatayotganda. Sani yelkangda bitta qush o'tiribdi deydi. Sag'al harakat qilsang uchib ketadi. O'shani ushlamoqchisan deydi, tushunasizmi? O'sha etyudlardan aktyorlar shakllanadi, chunki ular shu maktabni ko'radi. O'shanga ham hamma ham aktyor bo'lolmaydi. Shu aktyorlikka ham bir 4 yil o'qigan, maktab ko'rgan aktyorni oddiy ko'chadan kelgan aktyordan farqi juda katta. Endi xalq orasida bor, endi samarodik deydi. O'zi otilib chiqqan talant, iste'dodlar, lekin o'sha iste'dodni ham men o'ylaymanki, bilim bilan chaqlash kerak va o'shanda o'sha talant yanada kuchli bo'ladi. Xabarim bor, otangiz kinomexanik bo'lganlar. Demak, boshqa kasb tanlash fikridan umuman yiroqda bo'lganmisiz? Maktabni o'sha yuqori sinflarida ham shu otamga kerak bo'lsa borib yordam ham berardim, shu kinolar qo'yib berardim, o'rganardim. Hozirgacha bilaman, manaman degan kinoproyektsion apparat bor-ku, kichkina 16 mm plyonkadan tortib 35 70 mm'lik kinoplyonkagacha 1,5 daqiqa emas, 1 daqiqada shunday lentani qo'yib, pastiga ulab yoqib bera olaman. Esimda. Kinoproyektorda misol uchun 10 minut yo 20 minutlik filmni qismi bo'ladi. Keyingi 20 minutga o'tish uchun endi filmni oxirida rekord degan narsa bo'ladi. Shu rekord nuqtalaridan keyin ikkinchiga o'tiladi, u avtomat tarzda o'chadi. Plyonka chiqqandan keyin ikkinchisi o'chadi, birinchisi bunga ulanib ketadi. Endi mana shu narsalarni ko'rib, kerak bo'lsa lagerlarda, maktablarda kino proyektorlarni olib, yordam berib, xalqi orasida o'tirib ham bolalarga multfilmdan tortib, kattalarga har xil auditoriya. Qanaqa filmni qanaqa qabul qilishigacha men bilaman. Ushbu sohada o'z iqtidoringizni yaqinlaringizga, jumladan otangizga qachon va qanday namoyish qildingiz? Bu ishga qodir ekanligingizni ular qachon payqaganlar? Ko'p joyda ishlardilar. Masalan, yarim stavka uchun oilani boqaman, bolalarimni katta qilaman deb
Adam tümme geldi. Uyumuza gücü de çok tanıklı aktörlük ederdi. Çok rahmetli bu gitken. Başta çekkeden, şimdi ber adam maddeleri, mihman kesi, haklı ismi, haklı ismi, yani ki çay akırasız, karıysız, az yine ber kuzetesiz, o yüzden kızı buladı. Ulanı gəbir yapken gəbi, ula ber acıralıp duradı, ulanı hazırları, Maşınlarsa da mağlum ki, ben de şu kino gibi bugün muhabbet çakından geldim olayım. Şimdi otam bana hiç kaçan mecbur kılıp, bana izimden ketken demeyken. Ben uşağın uzun iki de oğlum, bir de kızım var. İki de oğlum diye bana izimden ketken demeyim. Çünkü uzun haklısı ketirdim. Mesela çünkü patlı oğlum şu turizm yolunu tellegen, narkozda okuydu. Hiç kinası yanında kızıkıp, şu irtelep beşte durup, Televizör kuru oturardı, kino olanı başımda kalan, ikinci oğlum. Bana o has sanat üstünde ikinci kurs, şu rejissörlüsü de okuvattı. Niyat kıyam ben, bari uşattı bitirgenden ki, Rusya'ya deyem, bari rejissörlük kursları yönetiş niyatım var. Çünkü zor bol işini haklıyım ben. Ben eğitemem ki, sohan talla değil mi? Yo zor bugün, yo umumen yığıştırıp koyayım. Bir intervyuingizde oldin halk etibarını kazanıp, keyin esa kinofilmlerini xorij festivallarga olib chiqish kerak deb aytgansiz. Siz ham halk etibarıga ve etirofiga sazovor bo'ldingiz. Chet el auditoriyasi esa filmlaringizni ko'rib baholashga muvaffaq bo'lishdimi? Oxirgi filmlarim mana sekin-sekin men festivalga chiqdi. Ishonasizmi, men festivalga borganman. Birinchi filmlarim mana yig'lamagan, kelgunda kinofilmlarim o'sha Bittasi Rossiyada, bittasi o'sha Gollivud. Xalqaro oilaviy filmlar festivalida qatnashgan. Gollivudda? Ha, Gollivud. Yo'q. Ha, o'sha Yig'lamagin degan filmim. Men o'zim bormaganman. U yerda 600 ta filmning ichida 42 tasi konkurs programmasiga qo'yilgan. Dunyo festivalida qatnashib bir qanaqadir sovrin oldim deb maqtana olmayman. Chunki men u narsaga prioritet deb bilmaganman-da, lekin odam tomoshabinbob kinoda shakllanib, keyin mualliflik kino olsa O'shanda u film boshqacharoq bo'ladi. Men xohlaymanki, shunaqa film qiling, mualliflik auditoriyasiga ham o'sha 5-6 ta o'tirgan shu kino tanqidchilar deymizmi, kinoshunoslar deymiz ham, o'shalarni ham ko'nglini olsin va xalqqa ham mansub bo'lsin. Kinoga nechta rahbar bo'lgan bo'lsa, birontasini oldiga meni filmimga pul ber, men asar olib keldim deb borgan emasman. Meni ko'rayotgan bo'lsa bilishadi. Men har doim O'zligi taklif qilishgan, o'zligi o'sha asar bilan tanishib chiqib, o'zim yo o'zim olib kelganman, yo o'sha yaxshi mualliflarni o'zi tavsiya qilganki, mana esimdan chiqmaydi, shu sotqinda mani ijodimda juda keskin burilishga sababchi bo'lgan inson ustoz Daho deb bilaman, Rixsivoy Muhammadjon. Bir salobatli film olishimda sababchi bo'lgan inson Rixsivoy Muhammadjon. U qadar ko'p kinofestivallarda ishtirok etmagan bo'lsangiz-da, lekin ambitsiyalaringiz yo'q emas. Buni Baron filmi misolida ham ko'rish mumkin. Ushbu kartinaga siz xorij aktyorlarini, hattoki Gollivud yulduzi Gassan Masudni ham taklif qilgansiz. Sir bo'lmasa, bunga qanday erishdingiz? Axir bu odatiy hol emas, to'g'rimi? Bu haqida ko'p rejissyorlar orzu qiladi, biroq hamma ham bunga erisha olmaydi. O'zingiz aytib o'tdingiz, ambitsiya. Bilasizmi, bir narsaga qo'l ursamchi, o'sha narsani qilaman debchi, astoydil harakat qilaman-da. Endi pul qidirishni boshlayman, homiylar, qo'shimcha homiylar qidirishni boshlayman. Endi men o'zim harakat qilganman, o'zim kerak bo'lsa o'sha aktyorlarni jalb qilish uchun, o'sha yerlarda syomka qilish uchun uni u mablag'i men o'zim alohida avtonom kompaniyalardan topib, jalb qilib filmni suratga olganman. Chunki bir narsani unutishimiz kerak emas, bu filmni olgandan keyin 3 kun kinoteatrda qo'yib, antga bo'ldi deb polkaga qo'yib qo'yish kerak emas-da. Bu film tomoshabinga xizmat qilish kerak. Jamiyatni didini o'stirishga, jamiyatni tafakkurini, jamiyatni nima deydi, immunitetini kuchaytirishga xizmat qilish kerak. Ularni suratga tushishga qanday ko'ndirdingiz? Nahotki gonorar bilan. Gollivud aktyorini olib kelish o'zi bo'lmadi. Mana shu savolni menga birinchi marta berishligi, qatnashgan taklif qildi deb anaq qo'yardim, shuni olib berdi. Mana siz hozir shunga yopishib oldingiz, men aytib beraman. U Gassan Masudni men o'sha Muqaddas zamin degan filmda ko'rganman. O'sha G'arb dengizi qaroqchilarida ko'rganman. Bu arab dunyosini eng yaqqol ko'rinadigan xarakterli aktyor ekanda, men uni agentiga chiqdim, topdim, qidirib, tarjima orqali bir yaxshi inson bor, Bahrom aka degan shu top berdi. Shu Sevara Nazarxonni turmush o'rtoqlari, shu Javohir Zokirov ayoli ham o'sha mening yonimda koordinator bo'lib muzokaralarni olib borganman, aytganman qanaqa
Bir ay yuvib ketardi, bitta xat yozsangiz, yana bir aloqaga chiqib qolardi. Yana 20 kun, 15 kun yuvib ketardi, aloqaga chiqib qolardi. Oxiri endi syomka jarayonlari kelyapti. Chet el aktyorini olaman dedim, baribir olaman. Menda 3 ta 4 ta variant turibdi, lekin shunga yopishib oldim-da, u yo'q demadi. Ssenariy ko'ray boshqa. Bu tabiiy hol. Shu ta aktyorlar ham nima qilib o'ynashim kerak. U hayron bo'lgan, O'zbekistondan, siz O'zbekistondan degan hayron bo'lgan. Qarindi bu gapini O'zbekistondan deb hayron bo'lgandi. O'zbekistonni qattan bilishni ham aytaman. Syomka boshlashimiz kerak. Yo'q, yo'q, yo'q. 2,5 oy yalintirdi, oxiri aytdim, yozing dedim. Bitta gap aytdim. Nima deb yozing? Mana shu xatni yozasiz rejissyor nomidan. Assalomu alaykum dedim. Shu dunyoni sunniy yo'l bilan o'ldiruvchi, yo'q qiluvchi vaboga qarshi bir musulmon farzandi sifatida munosabat bildirasdi bo'ylagandi. Lekin shunda bo'lsa ham muloqot qilganingizga katta rahmat biz bilan dedim. Bo'ldi, boshqa gap yozmadim. Keyin anu tarjima o'qiyotdi, bu gapni yozsam u izzat nafsiga tegib qo'yishi mumkin, yo'q deb qo'yishi mumkin. Yo'q desa yo'q desin, boshqasini chaqiramiz endi bitta aktyor yopishib qolmaymiz-ku, nima endi keyin bitta aktyor deb kino to'xtamaydi-ku, boshqasini chaqiramiz. Bo'pti, mayli, o'zingga qara, deb Bahrom aka yozib yubordi. Ertasi kuni javob kelyapti. 15 kunsiz javob kelmas edi. Syomkaning qachon degan, tushunasizmi? Bir xil paytdachi keskinlikka o'tish kerak-da, qo'rqish kerak emas, tavakkal qilish kerak. Kino nafaqat san'at, bu ham sanoat. Bu yaxshigina sanoat dunyodir. O'zim chiqib kutib oldim o'sha Istanbulda aeroportda qizlar bilan keldilar, qizlar jurnalist ekan. Bitta odamga mehr ko'p berib bo'lmas ekan. Xudoni ham qahri kelar ekan dedim. Nimaga unaqa deyapsiz dedi. Men sizni shunaqa yaxshi ko'rgan ekanman, mamtundan chiqarib tashlash qiyin bo'ldi. Dedim. Xudo qaradi. O'sha impulsim menga yetib keldi dedi. Qat'iy bo'lish. Ha, keyin impulsim menga yetib keldi. Lekin sen juda xildodan oladigan bola ekansan dedi. Shunga qoyil qoldim, men yo'q deyolmadim dedi. Nima unaqa gapni gapirmagin dedi. Ko'ynim og'riyapti qaliyam dedi gapingga dedi. Endi musulmon-ku bar. O'zbekiston deganda nima tushunasiz deganda, bunda qaradi. O'zbekiston dedi. Buxoriyni yurtku dedi. Xudo xolisi kelaman degan O'zbekistonga, agar Xudo xolisi shu filmni davomini oladigan bo'lsa kelib, men so'z berganman. Samarqand Buxorolarni aylantirib, ular juda qiziqadi kelishga. Birinchi menga gapirgan gapi aytdiki, bilasanmi dedi, menga ikki varaq qog'oz berding, men bundoq qaradim deb baribir tushunmadim. Rolim qanaqaligini dedi. Bildim taxminan tekst. Endi sen menga aytib bergin dedi. Men chiqib kelyapman dedi aeroportga dedi. Meni ketimdan dedi 40 ta ommaviy axborot vositalarining vakili dedi. Hayron, qayerga ketyapsiz dedi. Poylab turadi dedi eshikni. Men kinoga tushgan ketyapman. Qayerga? O'zbekistondan, O'zbekistondan. Endi har doim endi Gollivud, Amerika, Turkiya, mana bu davlatlar chaqirgandan keyin O'zbekistonni, O'zbekistonni chaqirdim. Turolga nimaga xo'p deyishdi? Meni Buxoriyning yurtidan chaqirishdi. O'shanga ham qiziqib ketyapman. Asari ham yomonga o'xshamadi. Iltimos, mana shu film haqida bizga ma'lumot olib keling deb menga aytishdi, deb aytdi u odam. Gasan Masud Wikipediyasi bor, o'sha rol ijro etgan filmlarda qarasangiz, Baron filmi ham turadi. O'zbek kinosini auditoriyasi kengaysin, ya'ni dunyo ko'rsin degan ma'noda shunaqa niyat bo'lgan.
Dar haqiqat film juda qiziqarli, did bilan professional darajada olingan. Lekin tomoshabin sifatida bilasizmi, menga nima biroz yetishmadi? Bu kuchli hayajon. Nazarimda murakkab muammolar juda tez yechim topgandek bo'ldi. Siz nima deb o'ylaysiz? Türk seriallarida ham ziddiyat nima bo'lar ekan? Yo'q, sizning filmlaringizda ham bor, boshqa filmlaringizda. Bunda yetishmadi. Bu filmga ozgina sokinlik kerak bo'lgan. Baron filmining asosiy maqsadi, Ronaldinho qo'yishganda bir marta ko'radigan film bo'lmasin degan. Chunki Baronni bir necha marta ko'rsangiz, yana ma'nosini chiqib ketaveradi. Ha, men bu yerda bunaqa ekan, buni qidirmoqchi bo'lgan ekandim. Men shu bosh konsultantim o'sha tegishli idoralardan bir marta ko'radigan film bo'lmasin deganlar. O'shanga qattadir keskinlik bo'lish kerak, qattadir sokinlik bo'lish kerak. Chunki o'sha baribir Stanislavskiyni ham so'zlari bor. Aktyor do'zim umetad diqqat v obraz etgan. Ya'ni har birta personaj faqat hamma yoqda keskinlik emas, balki o'sha personajni o'sha holatiga sokinlik ham talab qilinadi. Bu filmda g'oya bor, bu filmda ijtimoiy muammo bor. Juda ko'p davlatlarni xavotirga solayotgan ijtimoiy muammo bor. Buni xalq ko'rish kerak. Yana qaysi sohaga o'zingizda moyillik sezasiz? Diplomatiyaga. Kayfiyatingizni nima ko'taradi? Ko'proq futbol ko'taradi. Nima borasida erinchoqsiz? Masha nuqul zalga borgim keladi, mana boraman, ana boraman deyman-da fitnesga. Shu erinchoqlik mashqda ustunlik keladi. Qaysi zararli odatingiz bilan doim kurashasiz? Ko'p telefonda gaplashishim bo'lsa kerak. Filmlaringizda surat kirishish uchun aktyorga mahoratdan tashqari yana nima kerak? Mahoratdan tashqari albatta kinogenishnis degan narsa bor. Birinchi o'sha ko'z, albatta ya'ni istara. Kumiringiz bormi? Luk Besson. Yoqtirgan filmingiz? Qayta-qayta ko'rgim keladigan film albatta bu o'sha Krestnoy Otets bo'lsa kerak. Hayotdagi shioringiz? Hayotdagi shior Naqa shiorim yo'q ekan lekin. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining mehmoni kinorejissyor Rustam Sa'diyev. Siz yaqinda ijodiy guruhingiz bilan Xitoy safaridan qaytib keldingiz. Demak, yaqin kunlarda bizni yangi premyera kutayotgan ekandi. Endi ja yaqin kunda emas, endi bu film hali suratga olishlar davom etyapti. Blockbuster qiziqardi. Ana hali siz aytgan ziddiyatlar bor bu yerda. Bu yangilik, bu yerda ham Farhod Mahmudov. Endi hamma film Baronga o'xshash kerak emas, u yangilik qilish kerak. Birinchi navbatda O'zbekiston kinematografiyasi hech qachon Xitoy davlatining chegarasidan o'tgan emas. Ya'ni ijod qilishga, kino olishga qo'rqmasdan ayta olaman, bu o'zbek kinosi uchun bir tarixiy ijod namunasi bo'lib hisoblanadi deb. Sir bo'lmasa, mazmuni haqida biroz to'xtalib o'tsangiz. Xitoy ham chekka tog'li Xaynan viloyatida haqiqiy shu kunfu maktablari bor ekan, shu Konfutsiyni falsafasiga asoslangan kunfu maktablarida suratga oldik. O'sha yerda haqiqatda o'sha kichkina qiz o'qiydi. Shirin Abdullayeva degan o'sha qizni ham bosh rol ijrochisi, u endi kichkinalik davri, endi u film haqida hozircha bitta aytadigan narsa sir bo'lib tursin, lekin yangilik bo'la oladi. Lekin xorijda suratga olish bu mamlakatimizda film olishdek gap emas, to'g'rimi? O'zining qiyinchilik tomonlari bo'lishi tabiiy. Nima oson, nima qiyin kechdi? Birinchi navbatda Xitoy davlati juda mustahkam davlat, qaysi ma'nodaki mashi Xitoy davlatida hattoki bitta pashsha nazorat kuchli. Shunaqa kuchliki, aholisi ham katta, nazorat ham kuchli. Qonunlari ham juda keskin. U yerda kino olishga ruxsat olishni o'zi bu juda katta muammo. Juda katta. Balki o'shanga ham hech kim boshini ortiqsiz kelmaganmi, lekin bu yerda bu filmni prodyuserlari bo'ldi. O'sha odam hamma qog'ozlarini qilib borib, kerakli o'sha joylarga xatlar yozib kirib, kamida 2,5 oy vaqt ketgan u filmni suratga olishga ruxsat olishimizga tashkiliy tomonlariga albatta bu o'zimiz. Tasvirga olish jarayonida qiziqarli voqealar ham bo'lgan bo'lsa kerak. Albatta. Birinchidan ob-havosi, ikkinchidan Xitoy taomlarini dunyoda mashhur deyishadi. Endi hamma organizm har xilda, baribir.
Ben öyleyim ki dünyada en mazali taomlar Uzbek taomlardir. Ber, bu ben uzun muhakkatimge Uzbek'in muhakkatiye organ gelmeden mez. Hakikatte şuna kadar. Hayaka var mı? Rusya'dan başka adamı. En zor aşkhane Uzbekistan aşkhanası hesaplanadı. Uzbek milli taomlar. Şu tamamına kıynalgan yoksa? Kıynaldım. Juda kıynaldım. Kopra guruç yiyişke hareket kıldım çünkü şu guruçu bile hem çok bir koşa diyor değil mi? Şu uzun içkine kaşığı var, uşan o bir adıgan bu kalmış. Çok bile guruç yiye bu miydi? Hıhtaylı ile biz hani aşı çok bile yiyor muydu? Çünkü öyle guruçu ben koyup yedik o kinolardaki. Öyle hani guruçu yapışıp yatadı. Ha bize de acıralıp duradı. Hani bizi aşıp da aşkana ekleri yiyip görsün guruçu yiyor muydu? Hiç, ben bunu eksperiment yapıp gördük de, uşattı, bir aşk kıldık de. İlimme dedi, ne mekansıyla duat dedi, ne mekansıyla, guruç ile boş bu kaptı dedi, yo silahını guruç boş, biz hani guruç, ben guruç başına kıp şişkir edik. Budka yok şeydi, ulan guruç. Haa, şimdi mazası cihattan hem, bari biz hani yerimize de o sıp pişken guruç başka çay. Intervyungizda Abu Ali bin Sino, Bahouddin Naqshband kabi buyuk allomalarimiz haqida film olish niyatim bor deb aytgansiz. Bunga nima xalal beryapti? Tarixiy muhit, u kostyumlar tomoshabinga qiziqarliroq, o'sha reallikka xos bo'lishi uchun mana shu navbatda o'rganish kerak. Ko'proq o'sha Avitsena, Ibn Sino haqida film qilib keladi bu mani orzu. Avitsenani asosi barib Avitsena, ya'ni Ibn Sino hisoblanadi. O'shanga ham menga juda qiziq. Ibn Sino shaxsi hozirgacha aytaman, juda qiziq. Men olsam o'ylaymanki, yomon film qilmasam kerak deb o'ylayman, ishonarli qilib. Endi o'zimni bag'ishlashim kerak. Albatta, bu davlatni yordamisiz mutlaqo buni film qilib bo'lmaydi. Umid qilamizki, bunday xayrli yosh avlodni to'lqinlantiradigan, o'tmish bilan g'ururlantirib, rivojlanishga yetaklaydigan filmlar uchun mablag' ham, sharoit ham albatta yaratiladi. Rustam aka, mazmunli suhbatingiz uchun tashakkur etib, suhbatda sayohat uchun minnatdorchilik bildiramiz.